Bismillah. Men masalan Abror Muxtarovni masalan joniga barakalla deyman-da. Qanday chidaydi bu masalan nimalarni nimasiga tortishib boshqa qilib qizishib ketadi. Endi kishi yosh, men u kishini yoshida emasman, asabimni ko'tarmaydi. Endi mana kazzobga aytyapman. Ey kazzob, masalan senga bir shirin tilda, sen bir kel O'zbekistonga. Odamlar to'liq sen gapiradigan bir nima deydi? Itni hayvonlarni gapirasa go'sht bilan boqyapti itlarini. Tushunasanmi? Nonlarimiz masalan olib daraxtlarga ilib qo'yib mol boqyapti odamlar. Shunaqa ajoyib turdi berdi ochlik boshqa narsa muhtojlik degan narsa o'zi esdan chiqib ketdi xalqni. Faqatgina ovga ketyapti. Sen o'tirib olib bir qarigan chog'da har xil narsani oldasan, aytadi sunnatga amal qiladigan bo'lsang ahli odobidan birinchi, kiyimidan emas, payg'ambarimizni ahli odobidan masalan ibrat ol. Shunday emasmi? Amin bo'lgan, haq gapirgan, to'g'ri gapirgan, kimman ummatiman deysan, qani haq gapirayotganing? Qanaqa ummatsan sen? Ummatlikka tupuryapsan sen. Endi vataning muqaddas deydi. Sen bir otangni, onangni masalan so'ksa qo'yasanmi? Yoki bir otangni, onangni masalan ursa qo'yasanmi? Sen turib olib bir chetdan bir ikkita harom luqmani olib, bir ikki so'm pulni munofiqlik qilib vatanni sotib har tomonlama tosh otib malomatni yashab kelyapsan. Bularni ham qo'yaylik. O'ylamaysanmi oxirating yaqin qolib qoldi? Nima deb javob berasan Robbimga? Men masalan bunday siyosatga, g'iybatga seni yoshingda or qilaman kirishga, nomus qilaman. Men majbur bo'ldim mana shu narsani to'g'ri topga. Chunki men ham xuddi munofiqday ilmim yetadigan yetuk darajada masalan bo'lgani uchun chetda qarab turib menga nima deydi deyolmadim. Meni masalan yuridik bilimim yetishadi. Hech qanday maktab qilmayman. Allohga men katta shukrki, masalan o'zi bergan farishtalar sabog'ini olgan Hazrat Bahodirning dastvakor dilbayor tariqati yo'lini tolibiman. Diniy dunyoviy har bir sohada haligi vojat kelganda ko'tarilib ketgan tibbiyotgacha boshqasigacha hammasiga biologiya, padanatomiya, boshqasimi ximiya hammasida muloqot qilishga dunyo olimlari bilan bemalol nimaman fiqh yo'lida eng katta shariatda masalan Qur'onda masalasi bo'ladigan bo'lsa kelsin oldimga chiqsin o'tirishaman. Hattoki masalan nima uchun aroq nima qilindi, nima uchun fahsh so'zi o'zi nimani, shin so'zi nimani anglatadi? Masalan nag'mai musiqani nag'mai harom deyapti. Nag'ma so'zi nima? Nagiron, nag degan so'z masalan notalabiy degan ma'noni anglatadi. Har biriga mana shunday keltirib javob bera oladigan holatdagi insonman. Lekin qilmayman, men uyalaman. Meni qo'lim duoda faqat xalqimga. To'g'ri Instagramda chiqyapman. Chiqib Instagramda hammaga ochiq aytaman. Ahli odob. Men qiladiganim bitta, mingtadan bitta masalan bola chaqalarimiz bir odobida bir ijobiyat topami deb. Hech qanaqangi masalan moddiy ma'naviy foydani masalan ko'zlamaganman. O narsasini o'ylamaganman. Biron martaba 600 ga yaqin masalan reys o'tkazdim. Birortasida menga layik qo'ying, meni qo'llang falon degan so'z ham ishlatmaganman. Alloh hayla tepada turibdi. Nima qilsa qalbini bandalarini solami, solmaymi, boshqa qilami, Robbil alaminga topshirganman. Haq gapirayotgan bo'lsam, haqlik nur beradi shu insonlar menga masalan dalda beradi. Nohaqlik bo'ladigan bo'lsam, orqamdan har xil ma'lumotni otishadi. Shu deb bilaman. Ey insonlar va boshqa g'iybat qiladiganlar, tushuninglar chetda turib, yaxshi tavba qilib vatanga kelinglar. Tavba qilib faqirlaning, bola chaqalaring, nevaralaring tashlab ketgan qanday yashayapti, qanday quvonib yashashyapti, qanday rivojlanishyapti. Duo qiling, baribir o'lasiz. Davlatimiz qamaydimi sizni? O'ldirib yo'q qilib ularni ixtiyorida qon nimalarini. Lekin shuni ko'ringiz bilan ko'rib, rozi bo'lib ketasiz Allohdan yaralgan bandaligingizga. Ey uyatsizlarga,